Assalomu alaykum. Surxondaryo viloyati Deno shahrida 2 xonali dom sotiladi. 4 etajga domda 4-chi etajda joylashgan 2 xonali uy. Manzil Deno shahar markazida militsiya xonani orqa tomonida joylashgan. Narxi 17 ming dollar aytilyapti. Kelishtirib beriladi. Uy Срочна sotiladi. Mo'ljal Sovetskiy militsiya xonani oldida. Murojaat uchun telefon raqami 94'lik kod bilan 266-83-53. Just make it right instead of dreaming.